Assalomu alaykum. Hayotingizda muhim burilish yasashi mumkin bo'lgan suhbat bo'lishi mumkin. Bu chunki siz yangi soha haqida o'rganasiz, motion grafika. 10 yillik tajribaga ega mehmonimiz bor bugun. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Mana bu xursandman. Demak, birinchi hozir bizga motion grafika nima ekanligi haqida qisqacha gapirib berasiz. Motion grafika bu tasviriy harakat hisoblanadi. Motion grafikani biz televizorlarda, reklamalarda, mana bugungi kunda ledlar juda ham ko'payib ketgan, ledlarda reklamalar bor, qurilish bo'yicha, o'sha uylarni sotish. Demak, motion grafikani har birta shu reklamaga oid bo'lgan videoda ko'rishimiz mumkin. Demak, anaqa motion grafika har birtasiga hissasini, katta hissasini qo'shadi. Sabablardan bittasi tasviriy harakat deb aytib o'tdim hozir. Demak, tasvirlarni harakatlantirib beradi. Aha, tushunarli. Nima uchun aynan motion grafikani o'rganish kerak? Motion grafikani nima uchun o'rganishingiz kerak? Chunki bu hozirgi kunda juda ham dolzarb yo'nalishdan bittasi, bir qancha IT yo'nalishlariga bog'liqligi bor. Bittasini aytaman, mana front. Front endi programmist bittasi qismini aytaman, programmist. Programmistga nima kerak? Front kerak. Front bu dizayn qilib beradi. Grafik dizayn. Endi grafik dizayn bo'lgandan keyin program back end demak, programmachi aytishi mumkin, uni harakatlantirishimiz kerak deydi. Harakatlantirishimiz kerak bo'lgandan keyin kim kerak? Motion grafikchilar kerak. Endi bu hozir bir qismini aytaman. Endi hozirgi kunda mana interaktiv show ham bir o'tkazish niyatida bir qancha kompaniyalar shu chaqirishganda aytishdi, bizga shu motion grafika kerak bo'ladi va shu programmistlar bilan birgalikda ishlash kerak deydi. Ko'ryapsizmi? Hozir endi bu interaktiv show aytaman, hozir programmasi. Endi bir qancha IT sohasida bir qancha yo'nalishlar bilan bir-biri bilan ishlaydi va bog'liqligi bor. Shuning uchun motion grafikani o'rganish lozim bo'ladi. Tushunarli. Aynan motion grafikani O'zbekistondagi kelajagi qanday? O'zbekistonda kelajagida mana hozir bir NFT bu chet davlatlarda, nafaqat chet davlatlarda, bu NFT butun dunyoga bo'ladigan narsa, pul topasiz. Demak, ishlaysiz o'zingiz bir o'zgacha g'oya bo'yicha harakatlantirdingiz, dizayn qildingiz, boshqa qildingiz, endi bemalol o'zingiz narx qo'yib sota olasiz. Endi bu hozir meta olamiga motion grafika kirib bordi. Grafik dizaynerlar ham kirib bordi. Tushunarli. Ayni damda motion grafikaga demak talab bor o'zbek. Talab bor. Aha, o'zingizni tajribangizdan kelib chiqsangiz, necha yillik mashaqqat evaziga siz bu sohani o'zlashtirdingiz va qaysi kompaniyalarda tajriba orttirdingiz? Xo'p, men 10 yildan ziyod ish faoliyatimni yurgizib kelyapman haligacha ham. Asosiy ish faoliyatimni mana chet davlatlarda bo'lgan. Qaysi Malayziya va Xitoy. Xitoyning DMG Entertainment degan kompaniyasida bo'lgan. U yerda BMW, Audi, Volkswagen da mashinalarini taqdimotlarda qatnashganman. Asosiy ishim mana shu 3D VFX, demak visual effect degani. Visual effectni shu katta monitorlarda chiqartirib berganman. Demak, mashinalar aytaylik, misol tarzda keltiradigan bo'lsak, bitta mashina ishlab chiqarildi. Va bu mashina nimasi bilan farqli boshqa mashinalardan. O'shanda biz har bitta ma'lumotlarni o'rganib chiqqan holda harakatlantirib berardik. Odamlarga tushunarli bo'lib. Endi katta zalda. Shuni yo'nalish bo'yicha men ish faoliyatimni yurgizganman. Eng asosiy ishlarimdan eng qiyinchilik bo'lgan paytlar ham o'sha yerda bo'lgan. Chunki bunaqa loyihada ishlash o'zi bir nima deydi? Endi o'rganib chiqqan odamga bunaqa ish berib qo'ysangiz, o'zi tasavvur qilib olmaysiz. Shunchalik rahmatki, o'sha Xitoydagi kolleg deydi, hamkasblarimga mana o'sha qiyinchiliklardan qanaqa qilib olib chiqib ketishganini ham o'zim tasavvur qila olmayman. Chunki ko'p loyihada qatnashganim bo'lgan. Shunda bu sohani qayerda o'rgandingiz? Malayziya shahrida o'rganganman, The One Academy. Bu Angliya bilan birgalikda ochishgan va u yerda multimedia dizayn va interior dizayn bir qancha yo'nalishlar bo'lgan. Men multimedia dizayn yo'nalishida bitirib chiqqanman. Demak, hozir siz Malayziyada o'rganib kelgan bilimlaringizni bu yerda O'zbekistonda yoshlarga o'rgatmoqchisiz, to'g'rimi? Yoshlarga o'rgatmoqchiman. Va undan tashqari faqatgina o'rgatish emas, bizada bitta oila bo'lib, xudo xolasi yaxshilab o'zlashtirib olib, ertangi kunda katta-katta loyihalarda birga qatnashish o'zi. Tega. Xo'p, aynan sizdan motion grafikani o'rganmoqchi bo'lganlarga murojaatingiz nima qilish kerak? Motion grafikani o'rganmoqchi bo'lsangiz, avvalo til juda ham muhim.
sabablari bir ma'lumotlarni siz shu internetda qidirib topishingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun til kerak. Endi asosiy ma'lumotlar ingliz tili bo'lganligi uchun ham ingliz tilini o'rganish lozim. Undan tashqari ozgina bo'lsa ham chizishdan xabarimiz bo'lish kerak. Chizishdan. Sabablardan bittasi bizi o'zimizdan o'ylayotgan, demak, g'oyamizni bizi tasvirlab berishimiz kerak. Siz berishimiz kerak. Siz bergandan keyin odamga tushuntirib berishimiz kerak. Mana shunaqa bo'ladi. Endi u tushuntirib berganimizdan keyin uni harakatga keltirishimiz kerak bo'ladi. Demak, bu motion grafika o'zi asosiy ishi harakat bo'ladi. Undan tashqari faqatgina harakat emas, bu dizaynga ham bog'liqli tomonlari bor. Informatsiyalar bilan qanaqa qilib ko'p informatsiyani qisqartirib harakatlantirish. Demak, tizimachilik ham juda ham muhim o'z o'rnini oladi. Aha. Hammasini o'rganganlar, deylik, motion grafikiga mukkasidan ketganlar, yaxshi ma'noda oyiga qancha daromad topish mumkin? Endi mana hozir O'zbekistonni miqyosida aytadigan bo'lsak, ana $500 1000 dollargacha. Endi $1000 2000 dollargacha topishingiz mumkin. Endi bu tajribaga qarab. Qancha tajribangiz ko'p bo'lib, ishingiz yaxshi bo'ladigan bo'lsa, endi buni miqdorini ayta olmayman. Mashincha bo'ladi. Sababi ba'zilar $10,000 topib qolishi mumkin. Ba'zilar $30,000, bir xil $100,000 topishi mumkin. Endi u qanaqa yo'nalish bo'yicha topasan? Masalan, motion grafika hozirga aytib o'tdim, IT sohasi bilan bir-biri bilan bog'liq bo'lgani uchun ham bir rasa ko'p imkoniyatlar bor. Qaysi birdan foydalanib topish u o'zingizga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun ham bir aynan bir miqdorni ayta olmayman. Tushunarli. Xo'p, motion grafikani o'rganishni xohlagan inson, lekin ingliz tilini bilmaydi. U qanday qilib tilsiz ham bu sohani o'rganishi mumkin? Iloji bormi? Iloji bor. Men ko'plarni ko'rdim. Shu ingliz tilini bilmasa ham, lekin yaxshi o'zlashtirib ishlab kelayotganlar. Mana o'zimni shogirdim bor, Feruz Hakimov. U umuman tilni bilmaydi, lekin ishi zo'r. Qanaqasiga sen bu ishlab kelyapsan, tilni bilmasdan deganimda, o'zbekcha siz o'rgatdingiz-ku deyapti. O'zbek tilida har bitta dasturlarni, uskunalarni o'rgatganingizdan keyin har bittasini siz chuqurlab tushunib va qilib ko'rganimdan keyin yaxshilab tushunib bordim. Lekin o'zimga ham ozgincha xursand bo'ldim o'zim ham. Demak, o'rgata olay ekanman degan fikrda. Chunki bemalol rezultat bo'ldi bir o'quvchimda. Keyin u yaxshi ishlagandan keyin hozir birgalikda ishlab boramiz. Loyihalarda. Juda ham bir sinchkovlik bilan ishlaydi, e'tibor beradi har birtasiga va sifati yaxshi. Tushunarli, mana shogirdlaringiz misolida va bevosita o'zingizni ham misolida bu sohani o'rganish uchun qancha vaqt ketadi o'rtacha? O'rtacha endi ba'zilar mana 1 yilda o'rganib oladi. Ba'zilar 1-4 oyda bo'ladi, o'rganib oladi. Endi 4 oy deganimda eng kerakliklarni o'rganib oladi. O'zi bu sohani cheki yo'q. Mana 10 yildan ziyod ish faoliyatimni yuritayotgan bo'lsam, haligacha men o'rganib kelaman o'zim. Endi tasavvur qilyapsizmi? U qancha muddatda hozir savol berdingiz, qancha muddatda o'rganish o'rganib oladi degan. Eng kerakligidan o'rganib olib, qo'lingizdan ish keladigan etapigacha o'rganib olsangiz, keyin u yog'ini o'zingiz sekin-sekin olib ketaverasiz. Endi bu mana 1 yil yo'masam 6 oylada. Bu 6 oy yo'masa 4 oy ichida endi o'zingizga bog'liq. Tinmasdan o'zi praktika, praktikasiz bu hech qanaqa hech narsani o'rgana olmaysiz. Tushunarli. Xo'p. Mana shu sohani o'rganganlar, deylik, ma'lum bir darajaga yetib bo'ldi, fundamental bilimlarni oldi va endi top darajaga yetish uchun xalqaro kompaniyalarda ishlashni xohlaganlar nima qilish kerak buning uchun? Uning uchun portfolio tayyorlash kerak. Portfolio tayyorlab va qobiliyatlaringizni ko'rsata olsangiz, nafaqat yaxshi harakat qilib, yo'lmasa ma'lumotlarni bir qancha ma'lumotlarni qisqartirib o'tdi, tezligingiz muhim va xulqingiz. Xulq juda ham muhim. Agar xulqingiz yaxshi bo'lmay, ishingiz yaxshi bo'lsa, baribir shu katta-katta tashkilotlar ishga olishmaydi. Bu shu. Tushunarli. Demak, birinchi navbatda xulq ustida ishlashadi va keyin ilm. Ilm. To'pota. Juda zo'r. Xo'p, ikkilanib turganlar bo'lishi mumkin. Ya'ni bu soha meni qo'limdan keladimi deganlar. Bularga qanaqa maslahat bera olasiz? Men o'zimdan kelib chiqib aytaman. Mana shu Malayziyada o'qishga kirganimda, multimedia dizayn sohasiga kirganimda, men olib keta olamanmi degan fikr bo'lgan o'sha paytda.
Keyin endi baribir odam o'zini ichida bo'ladi. Men ertaga u narsaga erishishim kerak, ota-onamdan qarmog'idan chiqib ketishim kerak degan agar niyat bo'ladigan bo'lsa, olib ketadi u odam. Chunki men o'zim shunaqa tirishganman. Bo'ldi. Hadi pul so'rab yurishim jonga tegdi. Men o'zim ertaga pul topishim kerak degan maqsadda o'quvchilarning ishini ko'rardim. Endi menda bitta xarakter bo'lgan, endi boshqalarda ham bu xarakter bo'lishi mumkin. Bittasi yaxshi qilib turgan bo'lsa, nimaga men qila olmayman? O'zimdan jahlim chiqib ketadi-da. Jahlim chiqib ketgandan keyin unga sinchkovlab, har bitta ma'lumotlarni o'rganib ish bajarardim. Ish bajargandan keyin yaxshi boshida yomon bo'lib turadi, keyin yaxshilanib ketadi. Endi bu hozir aytib o'tganimni hammasi praktikaga bog'liq bo'ladi. Demak, shu qo'lidan kelmasa ham ertaga qo'lidan keladi. Faqat anaqa bo'lish kerak. Sabr va unga sabr harakat qilish. Harakat bo'lsa bo'ldi. O'rganib ketadi. O'rtacha hisobda deylik, mana shu sohani o'rganayotganlar qanchada birinchi daromadga erishadi? Men o'rganib chiqqandan keyin, ya'ni o'zimdan kelib aytayapman bu narsani, bir 5 oy, 6 oydan keyin uji daromad topishni boshlaganman. Endi ko'p bunaqa katta daromad emas. Bir kam bo'lsa ham o'zimga yetarli daromad topganman. Keyin o'zim ustimda ishlab borganimdan keyin, keyin ishga kirganimdan keyin sekin ko'proq pul topishni boshlaganman. Aha, motion grafikada ham biz bilamiz, boshqa sohalarda deylik grafik dizaynerlikda yoki dasturchilikda ham hatto freelancer bo'lib ishlab daromad topish mumkin. Bundachi? Freelancerda endi o'zingiz narx qo'yasiz. Chunki mana misol uchun ba'zilar bir bitta qisqacha pick shot deylik, reklama pick shot 5 sekundligini 1000 dollarga qilib beradi. Ba'zilar 100 dollarga qilib beradi. Ko'rasizmi farqi? Endi u 1000 dollarlik beradigan bo'lsa, ishi zo'r va ko'p joylarda ishlagan bir qancha reklamalarni bajarib qo'ygan odam va uni taniqli. Hamma biladi, ishonadi. Ertaga bu odamga bersa, bizaga anaqa aytgan talabimizni bajarib beradi va qoniqtiradi degan ishonch bo'ladi. Shuning uchun ham farqi bor buni 100 dollar bilan 1000 dollar. O'zbekiston sharoitida biz bilamiz, sohalarga, ya'ni zamonaviy sohalarga hali deylik bir tajribadan o'tmagan sohalarga tavakkal qilib pul tikish va uni o'rganaman deyish biroz tabu holat bo'lib qolgan, baribir buni bilamiz. Va siz shunaqangi fikrlar aytish kerakki, mayli deb tavakkal qilsin yoshlar. Xo'p, mana hozirgi kunda, deylik, mana bugungi kunda kompyuterda ishlaydigan odamni ishi bor. To'g'rimi? Nimada bo'lgan bo'lsa, mana finansdan baribir kompyuter bilan ishlaydi. SMM-chi ham kompyuter bilan ishlaydi. Endi tasavvur qiling, siz motion grafika bilan ishlasangiz, qancha imkoniyatlaringiz bor. Shuning uchun ham bu sohani o'rganish kerak. Tasavvur qilib bo'lmaydi. Bu kelajakda yo'nalish bo'lib qoldi hozir. O'zbekistonda. O'zi chet davlatlarda juda davno bo'lgan u narsa. Lekin hozirgi kunda biz o'zbeklarga faqat o'zbek emas, endi yoshlarga. Yoshlarga aytib qolardim, shu IT sohasida o'rganish kerak. Chunki kundan kunga yengilliklar kirib kelyapti bu yo'nalish bo'yicha. Va bir shu yangi zamonaviy kasbni bir qismini olib ketish kerak o'rganib. Tasavvur qiling, siz o'sha motion grafikani boshlashga qaror qilgan paytingizga o'zingizga fikrlar aytyapsiz, ya'ni unga nimalar degan bo'lardingiz? Ya'ni mana shu sohani o'rganishda nimalarga e'tibor berish kerakligini aytgan bo'lardingiz. Endi startda turganlarga demoqchiman. Endi startda turganlarga ko'proq professionallarning ishini ko'ringlar. Ko'rib, ular qanaqa ishlayapti. Bo'lmasam, ma'lumotlarni qanaqa yetkazib berishyapti. Bir ranglarni qanaqa ishlatishyapti. Bir ba'zilar qorqoroq fondda ishlaydi, bir xillar yorqroq fondda ishlaydi. Endi qaysi brendga yorqroq ishlatilyapti? Qaysi brendga sal qorong'iroq? Shularni o'rganib borish kerak. Keyin shu internetda mana Behance degan saytlar bor, Pinterest bor. O'tdi shu chet el davlatdagi professional ijodkorlarning ishi bor. Shularni kuzatib borish kerak, ko'z o'rganish kerak. Bu sohada ko'z eng muhim narsa, u o'rganuvchi.
Bari bir kulak endi eşitir işte, bari bir ko'z o'rganadi bu sohada. Shuning uchun ham shu kuzatib borish kerak ishlarni. Aha, sizga katta rahmat. O'ylaymizki, ushbu suhbatdan so'ng, ushbu suhbatni mana shu joygacha kelgan har qanaqa yosh bo'ldi men hech bo'lmasa bunga urinib ko'raman degan maqsadni o'z oldiga qo'yadi. Motion grafikani siz qayerda o'rgatasiz va nima qilish kerak bizni kuzatayotganlar hozir? Aynan sizda o'qish uchun. Targetda o'rgatamiz, master class o'tkazamiz. Master classda shu Cinematography dasturida qanaqa qilib ish faoliyati ishlash jarayonlarini masterclass tarzida o'tib beriladi. Va targetga kirishingiz mumkin. O'sha yerda kutamiz. Demak, motion grafikaga qiziqish bildirganlar va ushbu sohani xo'p nima ekan bir man qiziqib ko'raychi deb kelishni xohlaganlar ushbu masterclassga taklif qilamiz barchani. Bepul va o'ylaymizki, agar sizga o'rgatilayotgan bilim va umuman soha yoqsa qolganini o'zingiz kelishib olaverasiz, to'g'rimi? To'g'ri. Aha, katta rahmat sizga tashrif uchun. Rahmat sizga ham.